I have bad news for you. The results are not very positive. Yana oyunu sağınıbsız, ha? Oğun kavağım uçtu ya. Çap kavağım uçtu ya. Tohta, Abdullah, tohta! Ey siz toğlar. Ne kadar korkuyor. Korkuyan dersin devam ettiramız. Korumayan derseğini yazma bolam. Yazma. Tanışıp koyaylık konadar. Begali Qosimov. Şükür Xolmir Zayıf, boysundan ben. Siz şiir yazasız mı? Yürgül, dalalarga ketaylik dostum. Abdulla Oripov degan yosh iste'dod chiqibdi. Agar aldamasa shu sovuq qismlar. Tashqarida sen akam kutyaptilar. Xanifa, bilasanmi? Men ham o'z juftimni topishga qaror qildim. Men emas shoir. Mana shoir. Yosh shoir Abdulla Oripovning ilk she'riy to'plami. Uning she'rlarida Sherxonni uyg'oqlikka da'vat etadigan ruh bor. Abdulla Oripovning she'rlari sovet mafkurasiga butunlay zid. Hamma gapni ham to'g'ri, she'r qilish xavfli bo'lam. Aytgum bu kun u manim, manim. O'zbekiston vatanim manim. Nega men O'zbekiston mening vatanim deb ayta olmayman? Ismingiz nima edi? Положение очень серьезное. Мы должны изучить этого Арипова. Сізді бұй ішіндезіні адабиат хам, кележек аврат хам кечірмейді. Москва ждет от нас решительных действий. Сіз кәбі 200-дамычы милетчілерге, біздің социалистик жәмиятымыз дорын йоқ. Бұ замин она ер болды енді сізге. Көрамыз, осман сары, парваз ета олармыз.